Assalomu alaykum o'rtoqlar. Sizlarga juda ham zo'r yangiligim bor. Ukamni klipiga tushgandik. Xudo xolisi klip chiqibdi. Nevo Music kanalida. Hozir men sizlarga silkasini qoldiraman. Klip juda ham zo'r bo'libdi. Ko'ringlar, ko'ring. Yomon bo'libdi lekin. Narbiy zo'ribdilar. Rostdan menga ham juda yoqdi. Bu darajada bo'ladi deb o'ylamadim. Ixtiyor aka, akajon sizga katta rahmat. Shunaqa zo'r klip chiqazganingizga. Muzaffar akajonim, omad senga iloyim. Hamma ishlaringga rivoj. Xudo xolisi klip bomba, ashula ham bomba. O'rtoqlar hammalarga tavsiya qilaman, kirib ko'ringlar, juda ham zo'r.